Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qadrli tomoshabinlar, hurmatli do'stlar, sizlar uchun bugun Oltiariq Polason meva sabzavot bozoridan har xil meva chevalarni narx-navosini va bir ko'rsatib obzor qilib o'taman. Balki uzumlarni ham uchratishimiz mumkin. Uzumchilik us kanalida eksklyuz uzumlarni hozirda o'sha erta pishgan navlarini bozorda ko'ramiz va narxlarini bilib sizlarga yetkazib o'taman videoni. O'tkazib yubormay, oxirigacha ko'rishingizni tavsiya qilaman do'stlar. Keyingi qismida namoyish etaman, ko'ramiz. Bozor kirish qismi, bozor yangi joyga o'zgargan. Hozir o'sha hali yetib borganimiz yo'q, bozorga borib bir narx-navosini bir har xil meva chevalar sizlarga ko'rsatib o'taman. Mana bozor. Men ham birinchi marotaba kelyapman. Mana ko'rishimiz mumkin. Katta bozor qismi. Anjir shaftoli. Mana chilik uzumi Kapit qishlog'idan kelibdi. Jamol aka tegishli ekan. Aka nech pul baho etyapsiz uzumlaringizga aka? Uzumga 20 ming so'm deylik so'rayapsiz. 20 ming so'm baho etilyaptikan. Endi nech pul so'rashdi? Rasiycha tadbirkorlar, biznesmenlar, endi oluvchilar narx qilishdimi? Hali so'rashgan yo'q. Endi kelib tushdik. Buni mana u noto'g'ri qilib qo'ygan ekanmiz, to'g'rilayapti biz yangi. Ha, yangi o'rganuvchi. Upakovkalarda ham biroz xatoliklar bo'libdi. Salfetkalar ko'proq chiqarilgan ekan, rangi ham sal ochiqroq ekan, qorabas ekan, aka. Mayli. Shashilib yubordik, tirikchilik. Barakasini bersin, bozoringizni bersin. Boriga nartmiz, bori shu. Sog' bo'ling. Mana o'rtoqlar, yangilik shakarang 2022 yilda birinchi marotaba mana shakarangni hosilini bozorga olib chiqishibdi. Oltiariq markazidan deyapsiz aka, Oltiariq sentridan uzib kelinibdi mana shakarang. Pishib yetilibdi. Narx nech pul aka? 18 ming aytyapsiz. So'rashdimi oluvchilar? Ha, bozor endi boshlandi. Endi hali 18 ming baho etishyapti. Sotgan narxini biz xudo xohlasa nasib qilsa ko'rsatib o'tamiz uni ham. Nechta yashiqda uzdingiz bugun aka? 10 dona. Mana boshlanishiga yomon bo'ldi endi. Endi pishib turgan uzumga 10 ta yashiq. Yaxshi natija. O'ziga qarashlim aka, dehqonchilik. Bozoringiz bersin aka. Mana do'stlar, Boymurod akaga tegishli chilik uzumi ko'rib qo'yinglar. Mana juda ham chiroyli pishib yetilibdi. Uni qop-qora donlari ham yirik. Boymurod aka, nech pul narxi aka? 20 ming narx etishyapti. Narx qilishdimi oluvchilar? Ha, bozor endi boshlandi. Endi birgalikda ko'ramiz narxlari nech pulgacha borishini. Siz tadbirkorsiz aka, oluvchisiz, dehqondan olgansiz. Dehqonda nech pul bu uzum aka? Sir bo'lmasa. 10 mingda tep. 10 mingda tepasida shu holatda bozorga yetib kelgan, buni rasxodlari bor. O'sha salafan, qog'oz, yashik, salfetka, ishchi, hamma rasxodlarini hisoblaganda 10 ming tepasiga bozorga kelib turibdi. Endi buni sotilishini ko'ramiz, nech pul bo'lishini aytib o'tamiz. Navbatdagi uzum bu ham chiligi Povulg'on qishlog'idan ekan, Muzaffar akaga tegishli. Ko'rishinglar mumkin, bu ham yaxshi pishib yetilgan, mana qop-qora. Xuddi shunday upakovka bo'ladi, salfetkalar qo'yiladi, har bir vosh addenni. Bo'ladi, mana ko'rishimiz mumkin.
Ekan hech pulni narx etyapti Muzaffar aka? 20 ming, bu uzum ham 20 ming narx etilyaptikan. Narx qilishdimi oluvchilar aka? Hali narx qilishmayapti. Endi bozor endi boshlanyapti. Buni ham video davomida bilishinglar mumkin. Damasda nechta yuk bor aka yashikda? 50 ta yashikda xuddi shunday uzumdan borasan, bor ekan chiligi. Görüşümüz mümkün dostlar. Bozor hozirgi holatda chalkash aka, mana uzumlar yonida o'riklar ham bor. Oqqantak, shalaq, oq o'rik, hamma navidan bor ekan. Shaftolilar, junli, junsiz, lisi. Slivalar bor, bozorda hamma narsa bor ekan. Bu navbatdagi uzum Bahodir akaga Povilg'ondan ekan. Bu uzum ham Bahodir akaning uzumi ko'rishimiz mumkin. Bu to's navli uzum ekan. Bu chiligi emas, donlari mana ko'rishinglar mumkin. Ancha chiligidan yirik donlari. To'sdan ham yirik. Ha, to'sdan ham yirik. Chunki bu qaychilangan ekan doni. Bahodir aka dehqonchiliklarga, savdolarga baraka bersin. Nechta yashikda qildingiz aka bugunga? Hozirroq 28. 28 ta yashikda mana ko'rish mumkin. To's uzumidan bozoringiz bersin aka. Narxlarini nech pul aytyapsiz endi? 20 baho aytyapsiz endi. Hammasi bir xil aka, 20 ming baho aytishyapti. Narx ko'rdimi yuk? Yo, hozir endi keldik. Na, hali buni ham narx qilishgan yo'q ekan. Video davomida xudo xohlasa bilib olamiz narxlarini, realni sotilayotgan turgan narxlarini do'stlar. Navbatdagi uzumni ko'ramiz do'stlar. O'zimizda ham qishloq akamiz O'tkir aka Qo'qonni Dang'arasidan o'sha chelega uzumini olib kelishibdi. Ko'rishimiz mumkin. Bu ham juda ham vidi chiroyli ekan. Vidiga gap yo'q uzumni. O'tkir aka, bugungi xudo xohlasa nech pul narxlari? 20 betyapsiz. 15 so'rash. Aha, el qatori 20 ming baho aytishyapti ekan. 15 ming so'rashyapti ekan, berganingiz yo'q aka? Yo'q. Damasda nechta yashikda o'fshi aka? 30 ta. Barakasini bersin, bersin 30 ta yashiqda. O'tkir aka, sir bo'lmasa dehqondan nech pul oldingiz? Dehqondan 10 ming uzdik. Aha, dehqondan 10 ming so'm olingan. Yashik, qog'oz, salafan, salfetkalar, ishchilar, mashina kerak, hammasi buni ustiga minadi. Bu bozorga kelishi menimcha bir 13-14 ming, 15 mingda turadi. 13 ga mana bozorga kelib turishibdi. 15 mingdan berilgan yo'q, do'stlar. Realni bozor narxlari. Do'stlar, navbatdagi uzumni ko'ringlarmi? Rahmatullo akaga tegishli Povilg'ondan kelgan mana to's navli uzum ekan bu ham. Aka bozoringiz bo'lsa rahmatullo aka, uzumlar narxi nechi pul aka? 20 ming gap so'rayapti. Aka endi gap. Ko'z tegmasin. Damasda nechta yashikda bor? 50 bitta. 50 bitta yashikda xuddi hammasi shu to's uzumidan. Aha. Aka oluvchisiz? Tirikchilik sizga. Tirikchilik. Endi sir bo'lmasa dehqondan nechi pul oldingiz aka? Ya unisi ham sir bo'ladi. Nechi pul narx etyapsiz? Uzumingizga aka 20 ming deyapti. 20 ming narx etishyapti mana. Bir merni o'zimiz taxmin qilamiz 10 ming atrofida olingan. Shunaqa. Shunaqa endi. Yetiriladi oxiri. Aha, kelishilaverar aka. Aka beri hozir to's oldi ikkita boshqada. Nechta pul rahmatullo aka? 13 ming so'rashyapti. 13 ming so'rashyapti. Bizni olmoqchi. Do'stlar, mana Oltiariq markazidan o'sha uzumchidan kelgan mana chelega uzumini ko'rishimiz mumkin. Juda ham video chiroyli uzum ekan. Moshinadan ham ko'rishimiz mumkin. Buni olib borsam yomon, yomon ekanda o'sha uzum. 20 ta yashikda mana chilik uzumi bor ekan. Ozgina ekan, talashib olmasak, ha? Berib olmasak. Ishni bitta chiqarib olay deyapman, ha? To'g'ri, 13 oldi mana bitta chiqib ketdi. 2 km. Mana,
13000 narx qilishyapti aka. Nech pul sotildi akalar? Mana bu şu çilek uzumu 13000 sotildi mana. Real ne sotilgan narx 13000 barakasini bersin akalar. Yani bir o'sha Pavlovon qishlog'idan kelgan o'sha o'zimizda Oltiariqqa tegishli uzum ekan bu ham chilega to's aralash ekan. Bolalar mana endi kelib mana bozorga qo'yishdi. Nechta yashikda bor mashinangiz aka? Baytta 30 ta yana 30 ta keladi. Damas 30 ta ekan yana 30 ta keladi deyapti. Bilam mana vidlari chiroyli holatda. Narx nechta pul aka? Narx 30000 deyapti. 30000? Ha, kelishiladi. Hozirgi akalar 13 dan olishdi. Siz bermadingiz-a, adashmasam? Hoz deyapti. Ha. Sağ bo'linglar. Bozoringiz bersin aka. Do'stlar, mana bozordagi sharoitni ko'rishimiz mumkin. Tepasi tom, o'rariq, hech qanday mana yomg'ir sochin, ob-havoning injiqliklariga qaramay mana bozor bo'laveradi mana. Ancha mashina sig'ib ketadi, bozor hali to'lgan yo'q. Yana bir 15-20 kunlardan keyin bu yerlarda joy qolmaydi, mashina qo'ygan juda ham problema bo'ladi. Hozircha mana bozor qismi to'lgan yo'q. Bozorda sharoitlar yaxshi, qoniqarli darajada mana ko'rishimiz mumkin. Namozxonalar ham tashkil etilgan. Bozorda o'sha namozxonlarimizga ham shart-sharoitlar yaratilgan. Hozirda o'sha shom namoz paytida mana ko'rishimiz mumkin, oyoq kiyimlar ko'p, ancha kishi namozlarini ado qilishyapti. Bozorda har xil o'sha meva-chevalar, anjirdan tortib shaftoli, o'sha slivalargacha bor ekan. Anjir hozir 70000 so'm sotildi. Biroz ulgurmay qoldim ko'rsatishga. Eng qimmat meva hozircha anjir bo'lib turibdi. Qora anjir 70000 so'm narx. Keyingi qismlarida tomosha qilib boring. Videodan uzoqlashmang do'stlar. Mana bu chilek uzum ham o'zimizning mahalladosh akaga, Valjon akaga tegishli ekan. Valjon aka, nech pul uzib keldingiz bu dehqonni? Sir bo'lmasa endi. 10000. El qatori 10000 uzilgan. Dehqon qayerdan, qayerda uzumi? Namangan. Namanganda uzumi mana. Namangandan kelgan chilek uzumi mana Damas'ta ham ko'rsataman. Har xil joylarda mana bozorimizga Namangan, Qo'qon, o'sha Pavlovon, Katput, Borvonliq hamma joydan uzumlar kelyapti mana ko'rishinglar mumkin. Uzumlar juda ham bir chiroyli, bir sifatli ko'rinishda bu akalar ishlarining ustasi, upakovkalari ham mana ko'rishimiz mumkin. Juda ham bir professionalni yondashishgan o'zining ishlariga mana olib sotar akalar, o'sha 10 ming olishgan bo'lsa, mana misol 3-4 ming rasxod minadi, bu tabiiy hol. Endi bozorlarini bersin, nech pul sotishganini. Nasib qilsa aytib o'tamiz. Mana do'stlar, bozorni qo'ldan kelgancha ko'rsatib sizlarga namoyish qilib o'tdim. Har xil mevalar bor, o'sha ko'rganlaringdek. Asosan uzum bilan narxlariga qiziqdik. Agar kommentariyada qaysi uzum navlari, balki boshqa meva-chevalarni narx-navosiga qiziqsalaring, kommentariyaga yozib qo'yinglar. Kelgusi videolarimizda narxlarini aytib o'taman ularni ham.
Hurmatli dostlar, bugünkü videomuz şu yerda o'z yakuniga yetadi. Qo'ldan kelgancha sizlarga namoyish qilib o'tdim. Videolarimizda o'sha xato kamchiliklari bo'lsa, biroz kechirib qo'yasizlar. Keyingi videolarimizda xudo xohlasa bularni to'g'rilab o'tamiz. Videolarimizga like tugmalarini bosib, kanalni qo'llab-quvvatlashda davom etinglar do'stlar. Keyingi videolarimizda bundan da sifatli va foydali bir mazmunli, maroqli video tayyorlashga harakat qilaman. Xayr, sog' salomat bo'linglar.